Aksiyani вообще eng super desak ham bo'laveradi, akalar. Mana shunaqa Apotech klaviatura, мышка mizni mana shunaqa мышка si bor. Klaviaturasini o'zini sotib olganmiz. Мышка si yangi, ishlatilmagan bo'ladi. Коробка dan chiqarib olib qolamiz. Ko'pchilik, bilasizlar, klaviaturani o'zini so'rashadi klientlar. Shuning uchun bir 25 tacha bor, 30 tacha xullas. Akalar, buni donasini 5 dollardan sotamiz, оптом ga 4,5 beramiz o'zi buni. Bu yerda mana bu 25 ta, 30 tacha bor. Если что, kimga kerak bo'lsa, o'yinxonalarga ayniqsa olib, uchta ножка likdan bo'ladi, bilasizlar, mana yaxshisi bo'ladi. To'rtta ножка ligi oyog'i yaxshi ishlamaydi, uzoqqa bormaydi, ko'p ishlamaydi. Shuning uchun mana shunaqa uchta ножка lik eng yaxshisi bo'ladi. Apotech oddiy 620. Buni, akalar, biz 10 tadan ko'p olsanglar, 3,5 dollardan berib yuboramiz, aka. Joyida ham unaqa emas narxi. Kerak bo'lsa, kelaverasizlar, do'konimizda bor.